Shunaqa og'ayninglar bormi? Belgilab qo'yinglar. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling aka. 15 Pro Maxga чехол imiz bormi? Bor aka, qanaqasidan kerak? Qorasidan kerak aka. Nechi pul? Bor aka, 60 ming so'm. Aytdimi bu yerda qimmat sotadi deb? Zira. Gapirasan, u eshitilyapti. Baqirganim yo'q, to'sib olyapman mana. Eshityapti odam. Eshitayotgan bo'lsa bo'pti, ketdik boshqa magazinga. Soligimni nima qilasan? Mahallani boshida turibman, chiq tezroq. Baqirma, baraka topgir, telefonda gaplashsa bo'lmaydimi? Muncha baqirasan, jonga tegding u. Ha, bo'pti, bor. Ay billa. Baqirdim men. Sobir! Sharmanda qiladi bu hammani oldida. Xotin, choy olib kel. Hozir. Toshmat tog'a. Eshikni qara, kimdir chaqiryapti. Assalomu alaykum. Men to'rtta mahalla naridagi G'oppar akani o'g'liman. Dadam choy damlab berib yubordi. Eri sal sekinroq baqirsin. Men senga aytyapman, hozir sharoitim yo'q. Hozir pulim yo'q. Qayerdan olaman men senga pulni? Pul topsam qilib beraman o'zini. Menga ham oson tutmagin, ey. Inson, nimaga unaqa qilasan? Eshitib turibman, ko'rib turibman, bilib turibman oshna. Problemadasan. Qo'limdan keladi yordam berish. Hozir meni ham imkoniyatim yo'q. Og'ayni shuni olib qo'y, bori shu. Xafa bo'lma faqat, iltimos. Eplaganimcha. Rahmat oshna. Xotin, pul topdim. Yey bular. Baqirmadimi hozir? Voy, хитрый. Baqirmas ekansan u bilan.